Kamin o'zi nima degan savol tug'ilyapti-da, gipki kamin bu igiluvchan toshda bu mana bu marmor tosh bu. Bu hozir o'zimizga yangi kirib keldi, o'zimiz Rossiyadan kirib keldi bu. Bu hozir asosan fasadlarga bo'lyapti. Mana bular sokillarga umuman cheklanmagan miqdorda xohlagan dizaynni ishlab beramiz. Yaqinroqdan olib qo'yib ularni. Unisi mana bular ham sokilga hozir ishlatilyapti. Bizga mana yuvib ham ko'rsatishimiz mumkin. Kartirda yuvib olaveradi ham bolalar. Umuman muammo yo'q undan. Mana su olmaydi bu. Umuman mana turgan mana kukunlarni ko'rib turibman. Bularni nima sifatida foydalanasiz? Bu mramur tosh, tog'di toshi. Tosh bu, mramur. Toshni maydalanganida bu. Zakazga qarab qaysi rangdan, qaysi svetda zakaz qilsa, biz toshni ranglaymizdan, keyin chiqarib beramiz. Bular hammasi mramur tosh, zakazga ranglangan toshlar. Akalar, ukalar, mana shu biznesga qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, kelsa chiroyli qilib yo'lida qilib, o'rgatib, yo'lga qo'yib qo'yamiz. O tomonidan muammo yo'q. Boshqa viloyatdan ko'radiganlar hammaga taalluqli bu gap, yo'lga qo'yib qo'yamiz. Qanday ekan bu? Qiyin emas buncha yopishtirish? Yo'q, qiyin emas, yaxshi ishlaydi. Aha. Chiroyli chiqar ekan. Sifati yaxshi. Ana shu devoringiz qanaqa devor edi buni yopishtirishdan oldin? Bu devorni loyshuvoq. Loyshuvoq ustidan nima qildingiz? Pardoz shuvoq. Pardozni kafelnikli sotdim. Kafelnikli? Kafelnikli, mana oxir gruntovka. Aha, gruntovka. Ustidan siz buni o'rayapsiz. Kliklarini endi Furqat aka o'zi beradi, a? Klisini beramiz o'sha. Klisini beradi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz YouTube qatnashchilar. Sizlar bilan yana men Sohibjon Asror. Bizlar bugun Samarqand viloyati Jomboy tumani Juriyat qishlog'i eski Juriyat bozoriga yetmasdan o'ng qo'lda mana shu yerda yangi nima ochildi? Do'konimiz ochilgan. Bu yerda gipki kamenlarmi? Gipki kamen dedimi? Assalomu alaykum. Ismingiz nima aka? Furqat. Furqat akamiz mana shu yerda gipki kamen sexini ochibdi. Mana shu gipki kamin, mana bu har xil nimalar devorga, nima fasadga, keyin nima fundament nima deydi? Sokilga bo'ladigan gipki kaminlar, telefon raqamlari bo'ladi. Biz hozir sizlarga sexda qanday tayyorlanish jarayonini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Xullas, mana shu ko'rib turganlaringdek Furqat aka tayyorlagan nimalardan sizlarga reklama sifatida ilib qo'ygan ekan. Agar kimda kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha ekranlarda nomerlari bo'ladi. Telegramingiz ham bormi? Bor, bor. O'sha raqamda ya Telegram. O'sha raqamlarda telegramlar ham bo'ladi, gruppalari bor ekan. Sizlarga qanaqa fasonda kerak bo'lsa, zakaz qilish ham mumkin, to'g'rimi? Ha, zakaz qilsa, o'shanga qarab chiqarib beramiz. Misol nimadan sizga nima deydi, Telegramdan o'zlari fasonini tashlasam qilib beraverasizmi? Ha. Lubbay fasonini qilib beraverar ekan. Endi bular bir qator tushuntiring, qanday bo'ladi, nimaga bo'ladi, kvadrati qancha? Gipki kamin o'zi nima degan savol tug'ilyapti-da, gipki kamin bu igiluvchan toshda bu mana bu marmor tosh bu. Bu hozir o'zimizga yangi kirib keldi, o'zimiz Rossiyadan kirib keldi bu. Bu hozir asosan fasadlarga bo'lyapti. Mana bular sokillarga umuman cheklanmagan miqdorda xohlagan dizaynni ishlab beramiz. Yaqinroqdan olib qo'yib ularni. Unisi mana bular ham sokilga hozir ishlatilyapti. Mana bulardan ham zakaz ko'p bo'lyapti. Bu yerda Versace xohlagan naqshini chiqarib beraveramiz. Prosta biz bu yerda kichiroq variantga chiqarib qo'ydik reklamaga, ko'chaga. Mana bular ham sokilga juda ham chiroyli bo'lyapti hozir. Bu prosta reklamaga, ko'chaga chiqarib qo'ydik. Mana hozir bu yerda kichiroq magazinga urilgan. Bu suvga, zakka, shurga qarshi narsalar. Mana shu magazinga urilgan ekan mana. Ximikatlari qo'shilib chiqarilyapti. Garantiya beramiz biz mahsulotimizga mana. Yuvib ham ko'rsatishimiz mumkin. Kartirda yuvib olaveradi ham bolalar. Umuman muammo yo'q undan. Mana su olmaydi bu. Umuman mana. Yuvsa ham bo'laveradi-da buni. Chang kir bo'lsa. Muammo yo'q. Yuvib olaveradi. Mana shu qassobxonamizni qachon qildilaringiz buni aka? 3-4 kun bo'ldi. Mana 3-4 kun bo'lgan, mana yopishtirilgan ko'rib turganlaringdek. Buni endi narxlari bilan ham bir tanishtirib o'ting. Bir kvadrat qancha bo'lyapti buni hozirgi kunda? Bir kvadrat hozirgi kunda 55 ming bo'lyapti. Klisini, lakini qo'shib beramiz ichiga. A, klay surkaladigan laklarni ham qo'shib berasiz, ha? Ustalarimiz ham bor agar. Agar ustalar kerak bo'lsa, ustalarni ham topib berasiz. Ha, ustam bor o'zi. Ustalari ham bor ekan. Bor. Endi hozir bo'lmasa bunday qilamiz. Hozir sexda qanday tayyorlaysiz, o'shalarni bitta ko'rsatasiz, maylimi? Ketdik. Xullas, mana shu gipki kaminlarni tayyorlash jarayoni, mana ustaxonaga kirdik biz. Mana ko'rib turgan mana kukunlarni ko'rib turibman. Bularni nima sifatida foydalanasiz?
Bu mramur taş, tağlı taşı. Taş bu, mramur. Taşlı maydalangani de bu. Zakeske qarab, qaysi rangdan, qaysi svetda zakesk qilsa biz toshni ranglaymizdan, keyin chiqarib beramiz. Bular hammasi mramur tosh, zakeske ranglangan toshlar. Mana devorga e'tibor beramiz, u tomonda ham bor edi. Mana shular endi ko'rgazma uchun yopishtirib qo'yish, to'g'rimi? Ha, bu sexga. Ha, endi bu nima deydi? Bu devorda mana shunday holatda ko'rinmaydi, bu prosta har xil rangidan yopishtirib qo'yishmi yo shunaqa qilib ham tersa bo'ladimi buni? Xohlagan ustani fantaziyasiga bog'liq. Ha, usta zo'r bo'lsa, vabshe zo'r chiqadi. Albatlarimiz bor, albatlarimizni ko'rsatamiz. O'sha fantaziyasi bor ustalarimizdan topiladi, ha? Bor ustalarim bor. Bor, ustalari bor. Bu nima bu, Furqat aka bu? Bu qolibimiz, mana shundan pechat olamiz. Kecha pechatni obudik. Bugun laklab, yomg'ir bo'lib qoldi, shuncha ishlamadik, shuncha vaqt bor edi, syomka qoraydi. Mana bu tayyorlarimi bu? Ha, ha. Mana shu tayyorlarimizni olib qo'yamiz, yaqin qanaqa qilib mehnat qilinadi bu yerda mana. Ana shu nimaga kelsin. Olib tashlaydi, yomg'ir yo'q qancha olib tashladingda buni. Yo'q, olmasangiz ham bo'lar. Hozir yana yomg'ir bo'lib qolsa, mehnatingiz nima bo'lmasin. Mana bunday qilib olganda o'zi ko'rinib turibdi bu mana. Bilas, mana shu har bir qatorda har xil ko'rinish bor hozir. Bor. Mana shu holatga keltirganingizdan keyin, mana unaqa qisqoq holatlarga keltirasiz-da buni yana? Mana shunaqa. Bu razmer kesilgan, bu zakazga. Bu kimgadir zakaz tayyor. Nechidir kvadratga yetadi, to'g'rimi? Mana bu nima bu? Bu nimaga bunday turibdi bu hozir? Bu prosta obrazis. Obrazis-a kimgadir ko'rsatish uchun men yaqinroq qolaman. Yulinib ketadi deganlar bo'lyapti. Hech qanday yulinmaydi buni. Archib olib bo'lmaydi buni. Ba'zi beda yuvib ham ko'rsatish uchun shu maqsadda-da. Archib olish umuman iloji yo'q buni. Xuddi boyagi najda qog'ozga o'xshab ko'rinar ekan, bu lekin nima tosh deyapsiz siz buni? Mramur tosh. Mramur toshdan tayyorlangan. Mramur toshdan tayyorlangani mana bu kukunlarni nima qilib yopishtirgansiz kliylar bilan, ha? Ha, mana tog'di mramur tosh. Bu necha yilgacha devorda turib biladi? 15 yil 20 yilgacha garantiya beriladi. 15-20 yilgacha garantiya berilyapti. 20 yil. Mana shunaqa razmerga kelgan. Ko'p qanaqa rang tanlasa, qanaqa svet tanlasa, xohlagan razmerga kesib beramiz. Razmerlar mana hozir o'ynamaydi unisiga garantiya. Bu hozir nechiga necha xut kafelday bo'lib turibdi? Ha, bu kafelday. Buni yana bo'lamiz-da mana shunaqa qanaqa. Xohlasa shu razmerda bo'lsa ham, agar u ixtiyor ulardiki, to'g'rimi? Mana bunday qilib holatga keltirib, terib berilyapti. Siz qanday o'ylaysiz? Mana shu bir xilda yopishtirib ketgan ma'qul, mana unga o'xshab aralash qilsa yaxshimi buni hozir? Aralash qilsa yaxshi. Aralash qilsa bari chiroyliroq chiqadi, to'g'rimi? Aralash qilsa chiroyliroq chiqadi. Yana nima? Mana bu hozir devorlarni o'g'illariga, masalan, o'g'ilga keladigan bo'lsa, bu qayrilaveradi mana, qayrilib o'tkazib ketilaveradi mana. O'g'illari qayrilib ketaveradi mana. Umuman muammo bo'lmaydi yog'idan. Qayiladi, xohlagan anaqada sinib ketmaydi, qayiladi, o'zini holatini yo'qotmaydi mana. A3 format nima? B3 formatgacha kesib nima qilayotgansizda? Stanogimiz kesib tayyorlanadi. To'g'ri o'tkir burchakda kesiladi bular. 90 gradusga bo'ladi har tomon umumiy o'yin. Mana bu nima ekan? Bu ham shu narsa. Bu ham shu narsa. Buni tumpalariga zakaz qilgan. Tagiga ikki qatorga tumpasiga, bu buni sheriga bir kishi zakaz qilgan bundan. Mana bu yerda ham bor mana. Bu yerda ham bor mana. Opshi 85 kvadrat zakaz qilinganida mana. Opshi 85 kvadrat zakaz qilingan. Shu shilkamizda ham xuddi shunda. Quriyapmiz, yomg'ir bo'lib qoldi. Ha, sushilkada ham ancha narsa bor ekan. Endi yomg'irda ustini ochib o'tirmadik. Bular nima? Ranglarimi? Bular ranglari. Bu qo'shiladigan narsalar. Bular qopdagilar, toshlar. Ranglar. Mana haqiqiy nimadan mramur toshlar, har xil marmar toshlardan nima qilib chiqarilgan? Xuddi shakarga o'xshaydi ekan, ha? Keyin yana bitta narsa bo'lyapti-da. Bu kasbga qiziqqanlarda qiziqadiku, misol bironta qiziqadi, shogird ham chiqaramiz. Shogird ham tayyorlab beramiz. Shogird ham chiqaramiz. Biz o'zi ishlab yuribmiz, xudoga shukr, hammasi yaxshi bo'lyapti. Yo'lga qo'ysa bo'ladigan ish bu, yo'lga qo'ysa bo'ladigan biznes. Shogird ham chiqaramiz. Misol kelsa, qaysi viloyatdan bo'lsa, faqat manzilda adashmangizlar men. Misol anaqaga boryapman. Bazaga boramanda, klip olib kelaman, klip sostav olib kelaman. Olib kelishga borganimda boryapti degan odamlar qayerga borsa, misol to'g'ri o'rgatsin-da, misol kim bo'ladigan bo'lsa ham, misol gipki kamini hozir to'g'ri ishlab chiqarishdan ko'ra o'rgatishdi biznes qolganlar ko'payib ketganda ekan. Ha, to'g'ri o'rgatmaydi deysizmi? Klisostavni bermayapti to'g'ri, chiqmayapti. Aytgan narsa qanaqadir bitta sekretini olib qolyapti o'zida. Bittasini bo'lsa ham mayli, ko'pini olib qolyapti. Ha, ko'proqni ham olib qolyapti.
o'rgatmayapti. Agar sizga shogird tushsa, siz hech qaysini olib qolmaysiz, to'g'rimi? Garantiya hammasini. Bunday bo'lmaydi. Yaqinda Buxoroga chiqarib yubordik bitta bolani. 2002-yil bola shogird bo'lib keldi, chiqarib yubordik. O'sha shogird chiqarish uchun, sizga kelib qancha vaqt ishlash kerak, qanaqa qanday kelishadi siz bilan? Pul to'laydimi yo ishlab berish kerak bo'ladimi? Yo yo, u shogird chiqarish pullik bo'ladi. Pullik bo'lgandan keyin men demoqchi bo'lganim, hamma pulga o'rganyapti-ku, normallik o'rgatish kerak-da, u bola keyin qiynalmash kerak, yo'lga qo'yib olish kerak. Ha, toza chiqib ketish kerak. Ertaga kimni shogirdi shu? Men misol uchun 10 xil kilay qo'shiladigan bo'lsa, unga 5 xil kilayni berib yuborib, 5 xil qolib ketsa ham bo'lmaydi, tayyor bo'lmaydi-da. Bazadagilardan so'rayapti, bazadagilar kilay sastavni bilmaydi, faqat dipki kaminchilar biladi kilay sastavni. Keyin bir xil, ikki xil variant bilan chiqarib yuboryapti-da, keyin ular o'sha ikkita variant bilan bo'lmaydi-da ishni boshlab. Ha, meni o'ylashimcha hozir kelib turib 2 kun 3 kun ko'rinib turib, menga yoqmadi deb ketib qolib turib, ba'zi joylardan bir o'g'irlab olib, o'zim qilaman desa ham bu baribir to'g'ri kelmaydi. Yo'q, uni qila olmaydi. Daji o'zi o'rgatib chiqarganlar ham sekretni olib qolyapti, yashirib. Shunday. Siz lekin sekretni olib qolmasa, hammasini beraman deyapsiz-a? Xudo xolasa shunday bo'ladi. Men gipki kami bilan shug'ullanib yurgan akalarimizga ham shuni aytmoqchiman. Iloji bor, pulga o'rgatyapti-ku, o'rgatsin normal qilib, bazada kim nechtasi kliga borib, klisa stabni bazadagilardan so'rayapti-da, ular qaydan biladi? O'sha o'rgatgan odami biladi-da, o'sha. O'rgatsa, raz o'rgatdi, pulini oldi, halol o'rgatib chiqarish kerak shogirdlarni. Ha, shunaqa. Mana bu orqasidagi narsa shishani tolasidan bo'ladi, stiklar haus degan narsa. Buni hozir ham daji 1-2 yildan beri ishlab yurgan gipki kaminchilar 480 ming bo'lib ketdi-da buni. Bitta rulon 50 kvadrat bo'ladi, bitta rulon. Mana u shu narsami shu? Shu narsa. Men hozir buni 250 mingdan olib kelyapman, olib kelib beryapti vodiydan. 40ligi 480 ming bo'lib ketdi o'zimiz Samarqandda. Mana shu narsani hozir biz yo'lga qo'ydik. Muammo bo'lmaydi, misol birov kelib o'rganaman deydigan bo'lsa, shogird tushsa 250 mingdan oladi, 480 mingdan emas. Sevgazim bor, o'zi keladi. Menga shu yerga keladi, to'g'ri jo'natoradi. Gaplashganman. Keyin bu misol 250 ming bo'lyapti, keyin klis sastav. Klilar hozir bazada ko'plar 35 mingni olyapti, 24 ming, 25 ming olyapti. 10 ming farqi bilan olyapsiz siz? Ha, 10 ming farqi bilan kilasiga bir kilasi. Ha, bir kilasi. Bu kilolikmi bu, ya litrovoymi? Kiloga beradim buni. Litrga beradi-da? Ha, litr. 1 litriga shunday 10 ming so'm farqi bilan olyapti. Hozir men 24 ming, 25 ming. Agar endi Furqat aka sir bo'lmasa, siz mana shu shogirdlaringiz kiysa sizni oldingizga. Mana shu Sohibjon Asror kanaldan keldik, ko'rib biz shogird tushmoqchimiz desa, yoki bo'lmasa mana shuni usta topib bering, biz yopishtiramiz sizga, mijoz bo'lib kelsa kelishtirib berasiz narxlarni, to'g'rimi? Agar shogird tayyorlash uchun qancha bilan tayyorlab berasiz, o'sha shogird sizga qancha berish kerak bo'ladi? Uni o'zlari bilan telefon. O'zlari bilan gaplashiladi. To'g'ridan to'g'ri aytilayotgan narsa emas-a? Yo'q, to'g'ridan to'g'ri aytilayotgan narsa emas, lekin ko'plar ancha pulga tayyorlayapti-yu, lekin o'shanda ham ikkita sastav bilan chiqarib yuboryapti, ish boshlanmayapti-da, bo'ldi. Sastav berish kerak normal. Agar qiziqadigan mana shu nimalar yoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana bemalol kelaverasizlar. Manzilni yana bir marta aytib o'taman. Samarqand viloyati, Jomboy tumani, Juriyat qishlog'i, ko'pchilik biladi, eski Juriyat bozori juma kuni bo'lar edi. O'sha juma bozoriga Jomboydan kelaverishsa yetmasdan mana shu chap qo'lda akamizning uyi, o'ng qo'lda siz nimasi do'koni bo'ladi. Xullas mana shu raqamlarga telefon qilaverasizlar, Telegramdan yozaverasizlar. Mabodo telefonni ko'tarolmasa Telegramdan javob beraveradi sizlarga. Yana nimamiz qoldi aytilmagan. Zakazlar bo'ladigan bo'lsa, zakazlar olaveramiz. Ustalarimiz bor, qaysi svet albomlarim bor bu yerda. Kataloglarimiz bor, cheklanmagan. Jizzaxdan bizga ko'p zakaz bo'lyapti-da. Jizzaxdan 30 kvadrat, 40 kvadrat zakazlar bo'lyapti. Jizzaxlik akalar, hamqishloqlar. Men nima demoqchiman? Misol jizzaxliklar kelsa, mana shu kasbni chiroyli qilib o'rgatib, yo'lga qo'yib qo'yamiz. Men 30 kvadrat, 40 kvadratlarni men to'g'risiz ola olmayapman zakaz, chunki bu yerda ham zakazim yetarli. Mana u oddiy qolipimga o'ziga 80 kvadrat ketadi-da. Menga mana shunaqa har xil mana naqshli svetdan 30 kvadrat zakazlar bo'layapti. Uni men bunga joylamayman qolipga. Bundan 80 kvadrat chiqadi. O'shaning uchun jizzaxliklar ko'radigan bo'lsa, jizzaxlik akalar, ukalar mana shu biznesga qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, kelsa chiroyli qilib yo'lida qilib o'rgatib, yo'lga qo'yib qo'yamiz. O tomonidan muammo yo'q. Boshqa viloyatdan ko'raydiganlar hammaga taalluqli bu gap, yo'lga qo'yib qo'yamiz. Jizzaxdan ko'p zakaz bo'lyapti, o'shaning uchun ola olmaganimiz uchun mana shu videoni ham chiqarayang dedik. Jizzaxliklar o'rgatib qo'yamiz akalar, kelsalaringiz. Cheklanmagan miqdorda albomlarimiz bor o'zimizni. Xohlagan svetiga, xohlagan rangini chiqarib beramiz.
Branta joyda ko'ray deydigan bo'lsa, hozir ham qo'yamiz, bitta izlanyamiz, terilyapti, ustalarimiz yapishtiryapti. Mana xohlagan dizaynni ishlab beramiz. Ustalarimiz bor. Klisi laki ichida boyagi aytilgan kvadratni ichida. Zo'r chiroyli chiqar ekan. Mahsulotimizga 15 yildan 20 yilgacha garantiya beramiz biz. Bitta narsasiga yana menga yoqqan tarafi mana shu narsani nima deydi, bu rasm emas. Mana buni ushlaganimizda misol uchun 1 kvadrat narsa bir kvadrat narsani yopishtirib olib borsa devorga og'irlik ham tushmayapti-da. Tushmaydi. Ha, ana shu tomoni ham qiziq ekan. Misol uchun ba'zi bir joylarda nimani gipsa kartonlar bilan bo'lib chiqadi-ku uylarni, xonalarni ishlarini. O'sha ichkarilarga ham qilsa bo'ladimi yo'qmi buni? Ichkarilarga ham bo'ladi. Bo'laveradi. Mana shu hozir ichkariga bo'lgani? Dushkada bu hamma. Ha, o'sha ichkariga deganim boyagi kafildan ko'ra sal yengilroq ham bo'lar ekan-da bu. Yengilroq ham bo'ladi, ichkarilarga ham bo'ladi. Devorlarda ham osilib qolib nima qilib yopishib qolar ekanda devorga bu shunda. Yopishib chiqadi. Buni yulib olib bo'lmaydi. Yulib olish uchun men hozir yulib olaman desam, mana shu narsani. Mana bitta ko'rsatib beraman. Men devorni qo'parishim kerak men hozir mana shu narsani. Ha, bu yulinmaydi. Yo'q. Suvga ketmaydi. Shu holda qo'shib chiqadi bu. Ha. Yulinmaydi bu. Videoni boshida ham yuvib ham ko'rsatdingiz bu nima go'sht do'konga yopishtirilgan. Hozir endi ko'p gapirib o'tirmaymizda, xullas hozir shu yaqin atrofda bir joyda remont ketyapti, xullas yopishtirayotgan jarayondan sizlarga mana videoni davomida mana ko'rasizlar, biz hozir o'sha joyga boramiz, qani ketdik. Nimani uyni remont qilayotgan jarayoniga yetib keldik, mana bir qator ko'raverasizlar mana kirib endi. Assalomu alaykum. Ustob o'xormang. Charchamayapsizmi ishlar bilan? Bu yangi dizaynni bosyapsizmi endi? Darvozani yopib qo'yek shamol uchun. Qanday ekan bu? Qiyinmasmi uncha yopishtirish? Yo'q, qiyin emas, yaxshi chiqar ekan. Aha. Chiroyli chiqar ekan. Sifati yaxshi. Ana shu devoringiz qanaqa devor buni yopishtirishdan oldin? Bu devorni loyshuvoq. Loyshuvoq ustidan nima qildingiz keyin? Parda shuvoq. Kafelnikini sotdim. Kafelnikini? Grunt topka. Ustidan siz buni o'rayapsiz. Kliklarini endi Furqat aka o'zi beradi, a? Klisini beramiz o'sha. Klisini beradi. Necha kvadrat zakaz qilsa o'shalar. Hozir kecha kunduzda necha pul mana shu kvadrat yopishtirib berishingiz? Endi devorga qarab 25 ming, 30 ming. Devor tayyor shkatulka bo'lsa, bu arzonroq bo'ladi. O'zimiz tagida kliklarni sotib, qashqani kliklarni sotib, buni narxini mana shu yerda bitta narsaga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Hozir bu kishi aytayaptiki, tayyor shkaturka bo'lsa yoki shuvoq bo'lsa, shundan o'zimizcha bilib olsak bo'ladiki, loy shuvoqni ustidan ham bo'laveradi, i shkaturkani ustidan ham bo'laveradi, to'g'rimi? Agar loy shuvoq bo'ladigan bo'lsa, nimalar qilish kerak o'zingiz ayting, qo'rqadigan bo'lsa, bir sira kafilnikli tortiladi. Undan keyin o'zini grunt topkasi bor, spetsialni o'ziniki. O suykalardan keyin yapishadi. Loy suvoqda o'ziga yapishmaydi. Yana bir marta qaytadan aytay, yomon ko'p so'ralyapti bu narsa. Kafilnikli tortilish kerak. O'shanda biz mahsulotimizga garantiya beramiz. Shkaturka qilingan bo'lsa, zatirkasi ham bo'lgan bo'lsa, promoy o'ziga yapishadi. Hech nima shart emas. Unda zo'r bo'ladi, vafshi. O'shanday bo'ladi-da. Bilasizlar, agar remontni boshlab qo'ymagan akukalarimizga sizlarga tavsiya qilamiz. Agar nima qilsam ekan deb o'ylanib o'tirgan bo'lsalaring, mana shu Furqat akamizni gipki kamini sizlarga yoqadigan bo'lsa, shkaturka qilgani ma'qulroqda devor, to'g'rimi? Bitta shkaturka qilasiz, keyin ustidan buni yopishtiraverasiz. Yana nimalar aytilmagan bo'lsa aytib o'tsangiz. Bu travitin bo'lyapti hozir, travitin. Travitinda hozir misol yorug'cha degan bo'lsa, yorug'cha degan bo'lsa bilinib qoladi. Men kecha qilingan travitin ham bo'ladigan bo'lsa, yorug'cha degan bo'lsa bilinadi. Bu gipki kamin 4 mm bo'lgan yorug'larni bildirmaydi, yorgani ham qo'ymaydi, tagida qolaveradi, u bilinmaydi. Keyin karcherda bemalol yuvib olaveradi buni, hech nima qilmaydi. Karcherda yuvaveradi, hech nima qilmaydi. Sovuqqa, shurga, zakka qarshi ximikatlari qo'shib tayyorlanadi bu bizda. Ana shunaqa tayyorlanadi. Buni klisi faqat buni ustidan keyin hozir bu bitgandan keyin bir sira laklanadi, obshi bitgandan keyin bu yanada ochiladi. Yana blist bo'ladi bu. Yanada ochilib, yanada chiroyli bo'ladi. Bu tayyor holatda emas bu. Yo'q, tayyor holatda emas, yana bir laklanadi. Lakni ham shuning uchun aytibman, qo'shib beramiz. Keyin yana bitta narsa aytib o'tay. Mana shu biznesni yo'lga qo'yaman deganlar, qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, yo'lga qo'yadigan normal ish. To'g'risida men o'zim ham boshlaganimga ko'p vaqt bo'lgan yo'q. Hali men bu ishni boshlamasimdan oldin bitta zakazim bor edi. Men hali yo'lga qo'ymadim. Zakazim bor edi. O'ziki boshladim, u zakazni
çıkar birdik üler gel birdim sen zor oda prosta. Eğer vakti ise ular dem kurtu tamız. Yapıştırın ya üler bor. Boşlayman diyen akeler gel. Adaşman izler bora diyen kumga şagırt sulanızım. Adaşman izler kuplar yurup da hazır bazada. Sastaptı bir megen kili sastaptı normalde. Ki gün ayrımlarda et yapmam ya hamma gibi ki kaminci ustozlar deme etmeyip ayrımları bir mi yaptı sastaptı normalde. İki gün hamma ilk kıl variant bilen cuna doğru yaptı. Yulga koyal mı yaptı? Pülü gurget yaptı. Kim bu sattı? Pülü ne gurget yaptı? Urga çıkırayın normalde. Manzilde adaşman izler telefon kılıp bilip borun izler de. Kıyım bul yaptı da hazır doğrusu bazıya bor yaptı. Kimin iştahsı bazıdakilerden soru yaptı. Kilise sastaptı. Ming eğitim yap. Kilisesi de bilmeydi bazı dayılar. Fakat iki kâminçiler bulan kilisesi de yaptı. Uşağın için. Yulga kuysa bu ladegen biznes. Bu fakat biznesini ağzı reklama kılıç bu mu yaptı? Bu zekes üstü zekesler diyeyim olur ağımız. Kodoga şükür zekeslerimiz bor. Zekes üstü de işle yaptı zaman hazır. Yağmur yağıp bağlı için çünkü de siyom ki Kore'ye gidiyordun ben. Bilmeyenler bilsin. Bizi yengilik bu. Rusya'dan kırık geldi bu. Yani şeyde bitten erse sizge savaldı. Savaldı hem en dedim adıydı. Anlık kâminteri bulmasından oldun. Cevabını alayık mı? Yani şu videonun ahırı geçecek kursa. Yani şu akukalarımız kızıkkanlar mı? Yani sizge şagırt düşkenden ki kança vakta o şey şagırtınız tayar buladı? Şagırtım bir uzun iki günde urgengem ben. Üç gün haklısı durken yatağıca ve şarayı tıkıveremiz. O başka bir ettin kese. Umumun farkı yok. İki gün ben arzan variantlar bile yulge koygen ben. Onlar neyim urget hemen. Misal. Kese kalıp digenlerse mamma buladı. Kubbalar bari yaptı. Urgen işke. Kalıp tayarla veremem. Kalıp da mamma bu meydi deyabdan. O urget öyle yaptık, bunu öyle yaptık ki gün. A kalıp da şunu ne şunu yeseysen cunat oraya. Ya buna kabul mıydı? Gapırdı mı? Yani gapıge cevap veriş gire. Kalıp bula digen bu sefer. Mamma, stolarımın bor. Kalıpını üç gün yürüye digen bu sefer. Üç gün devamı da ikide kalıpını yesep çıkarıp. O şey kalıp ki gide digen. Haracatını, stolarını bir ikisinin pulunu veri digen bu sefer. Kalıpını yem yine gide digen bedi. İkide kalıpını hop. İki kıl razmirde kalıpını bir gide de hop gide. Kalıp da mamma bu mıydı? İki gün nema sırları bu sefer. Hamasını urgetemiz. Xullas Furqat akani oldidan chiqib shuna ketgandagi uyida birdaniga buni chiqarib boshlasa bo'ladigan holatda chiqarib olar ekan. Bo'ladi, yaqinroqdan bo'ladigan bo'lsa o'zim borib, kakpolojni xabar olib, ko'rib, chunmagancha o'rgatib kelaman yaqinroqdan bo'ladigan bo'lsa. Boshqa viloyatdan bo'ladigan bo'lsa kakpolojni chunmagancha telefondan o'rgatib turamiz, telefonni ko'tarmay qo'yib, udaqaylar bunaqa gap bo'lmaydi. Ha, nima deymiz? Xullas kalam bugungi videomiz mana shu Gipki Kamin haqida bo'ldi. Gipki Kamin ne tolka Gipki Kaminda narxlari ya boshqasi xullas Furqat akamiz shogirdlar ham olamiz deyapti. Yana bir bor Gipki Kaminda bir kvadratini 55 ming so'm. Kelishadigan joylari ham bormi? Ya tushib. Yo'q, o'zi biz anaqa bo'ladigan joyi 55 ming olib shuning sotyapti o'zi boshqa anaqalar. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol. Bo'ladigani 55 ming so'm, to'g'rimi? Dastavka bunaqa narsa bor. Samarqand bo'ylab dastavkamiz bor. Zakaz qiladiganlar, masalan, zakaz qilmoqchi bo'lganlar, zakaz qabul qilamiz, zakaz qabul qilyapmiz. Samarqand bo'ylab dastavka xizmatimiz bor. Keladi, albomlarimiz, kataloglarimiz bor. Hammasini ko'rib tanlaydi. Samarqand bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Ustalarimiz ham bor. Ustalardan ham muammo yo'q, muammo bo'lmaydi. Ustalarni ham to'g'ri berasiz. O'zim ustalarim bor. Xullas kalan ekrandagi mana shu raqamlarga telefon qilib Telegramdan yozaverasiz. O'zingizga yoqqan zakazlarni suratga tushirib tashlasa ham bo'ladi Telegramdan. Furqat aka sizga javob qilaveradi. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.